Assalomu alaykum hurmatli podpischilarim, do'stlar. Mana bugun safarimda 110-kuni do'stlar. Ko'pchilik qachon yo'lga tushasiz deyapti. Hozir men Dubaydaman. 110 kun bo'ldi. 115-kundan men Abu Dabidan Qatar tarafga yo'l olaman. Saudiya, Makka, Madinaga yo'l olaman. Bu yog'i qonni cho'l do'stlar. Duo qilib tursalaring bo'ldi. Yo'limdan nima chiqadi, hammasini yengib inshaalloh yetib boraman. Ungacha do'stlar 5 kun bu yerda dam olib, lecheni olyapman, vitamin olyapman. Inshaalloh yaxshi kuch to'plab men yo'lga chiqaman. 5 kundan keyin 115-kundan yo'lga tushaman. Ungacha shu Dubayda do'stlar eng mashhur joylarida haligi talantlarimni shar bilan shu Dubay ahliga, ya'ni butun turistlar ko'p ekan bu yerda, shularga video qilib chiqarib turaman ungacha. Keyin 5 kundan keyin yo'limda davom etaman. Lecheni olib inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin do'stlar juda ko'p inson podpiska qaytaring deyapti. Men sizlar yaxshi xursand bo'lish uchun qaytaraman, lekin ko'pchilik podpiska uchun, u uchun, bu uchun deyapti. Kelinglar, men to'ydim. Menga qiziq qolmadi podpischilik, ishoninglar, umuman qiziq qolmadi. Faqat yo'lda kimni uchratib, kim bilan muloqot qilib, inshaalloh mana shu payg'ambarlar yurgan joylardan inshaalloh yuraman. Payg'ambarlarimiz yurgan joylardan yurib, sizlarga duo aytib, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Niyatni yaxshi qiling, yaxshi niyatni kuzating. Alloh sizga ham beradi va belgi beradi sizga, hammasi yaxshi bo'ladi.